Eng shirin davr, to'g'rimi? Eng shirin davr, albatta. Hamma yoq o'tadi. Gulasal, nechta farzandingiz bor? Uchta qizim bor. Aylanib ketdi uchta qizingiz. Nima kutyapsiz, albatta? Albatta o'g'il kutyapsiz. Nima intizor qildimmi? Xudo xohlasa, jinsi o'g'il bola. O'g'il, yig'lamang. Maza. Shuncha joningiz sog' bo'ling. O'g'il, xudo xohlasa, yig'lamang, yig'lamang. Aylanib ketay joningizdan. Xudo xohlasa, o'g'il bola, mana niyatingizga yetdingiz, qalbingiz toza. Va o'zi aytdingizu, qiz bo'lsa ham tug'aman. Ollohni bergani dedingiz. Shuncha Xudo siz shu taqdirga rozi bo'lgani uchun mana Allohim ham keling, Gulasal, sizga bir o'g'illarni beray dedi. Hozir o'ziga endi ko'rsataman, xo'p? Xudo xohlasa, o'g'il. Bo'lib qolganda. Aha, joningizda aynan.